umr bir lahzalik yo'l, buni sezmay qoldimda tushkunlikka tushmadim, hali hayot oldinda. Umr bir lahzalik yo'l, buni sezmay qoldimda tushkunlikka tushmadim, hali hayot oldinda. Yon keldinglar yondirma, yurak shaxtin sindirma, umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yonga dilni yoldirma, yurak shaxtin sindirma, umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yorsiz qoldirdilar mi? Yolg'iz qoldir bir ish boshlamoqchiman. Avval birinchi qadamni qo'yib olay. Qani keyin ko'ramiz. Senga ham bir olish chiqib qoldi. O'ri. Muncha yaxshi. Turmang, turmang. Yoting. Mumkin emas sizga turish. Men ketishim kerak. Yoting, iltimos, bemor. Mumkin emas sizga turish. Yoting. Ketmasam bo'lmaydi. Bemor joyingizga yoting dedim sizga. Voy, bemor qayerga to'xtang? Nega meni tinch qo'ymaysan? Qo'y vor. Chunki seni hayoting meni o'zimni hayotimdan ham muhimroq. Seni sevaman. Dada, iltimos. Iltimos, tegmay unga. Dilozo, qoch. Mayli, qancha keltirglasiz ham men roziman. Lekin Dilozani ham aybi yo'q. Baxtiyor aka, hamma chunmoqchilikni o'z bo'ynimga olaman. Hozirroq yigitlar bilan borib, baxini, kerak bo'lsa bo'ronni ham yerning tagidan bo'lsan top. Bu sen uchun birinchi topshiriq. Buni hayotlaringni hal qiluvchi sinov deb bilmadim. Nima qilaman buni? Kerak emas. Kerak emasmi? Kerak emas. Siz bu pistolet bilan dushmaningizni otish xohlamaysizmi? Lekin bu ko'pak xuddi shu pistolet bilan ertalab sizni otmoqchi edi. O'tgan ish o'tib ketdi. Adashasiz. To'g'ri. Meni hayotimga 2 marta suiqasd qilishdi. Lekin men o'zim hayotimga pozitsiyasi bor. Men hech qachon odam o'ldirmayman. Agar u otangning qotili bo'lsa-chi? Negina, otangizni qaysi ko'paklar qanaq bo'ldirganini bilasizmi? Nima? Otangizdagi odam qanday xoruzorlikda o'lganini bilasizmi? Ular xo'jayinni shunchalik qiynab o'ldirishganki, buni tasavvur ham qila olmaysiz. Xo'sh, qani siz aytgan o'sha adolat? O'sha adolatingiz xo'jayin o'lgan payt qayerda edi? Endi eshiting. Uni uzilgan boshini mana shu ko'paklar koptok qilib tepgan. Bo'ldi, qil! Sen avazni qizisan. Uni o'g'li yo'q. Lekin sen otang uchun qasos olishing shart. Ot.
Bu otang uchun otilish kerak bo'lgan inson. Ot. Ot bu ko'p payna. Ot dedim. Ot. Bu otasini qizligini isbotladi. O'tirmay aka. Hammasi joyida. Negina, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, xo'jayin. Javlon, nima qilyapsan? Ishtaman, xo'jayin. Siz aytgan hamma ishlarni qilib qo'ydim. Ikkita bolani topib, dastavkaga chiqarib yubordim. Hammasi eski gumashlardan emasmi? Yo'q, xo'jayin. Bir yigit kelgandi, eski dastavchi. U yo'q bo'lib qoldi keyin. Javlon, beri yaxshilab eshit. Vaziyat sen o'ylagandan ko'ra qattiqroq. Atrofingdagilarga ham juda xushyor bo'l. Yana avvaldan qolgan farrosh bo'lsa, o'sha farroshlar ham ehtiyot bo'l. Tinchlikmi, xo'jayin? Tinchlik emas. Ertaga ko'rishib gaplashib olamiz. O'zingni ehtiyot qil. Tushundim, xo'jayin. Bo'pti. Malika? Alo, Mardon aka. Qayerdasan? Aytdim-ku sizga o'zim qo'ng'iroq qilaman deb. Malika, nima bo'lyapti o'zi? U meni qo'yib yubormayapti. Tushunmadim. Nimaga qo'yib yubormaydi? Yaxshilab avrasang-chi. Alo. Alo, Malika. Alo, Malika. Xo'p, ona. Xo'p. Bugun bo'lmasa ertaga boraman. Mayli, yaxshi dam oling, ona. Onangmi? Ha, onam. Onangni rozi qil. Jonim, menga juda ham yoqyapti. Keling, bugun kim ko'p tortish bo'yicha raqobat qilamiz. Shotgacha. Bu nima? Senga bel kurakda yiroqdarishmi berlashasan? Yoki Peridosdan o'lmoqchimisan? Hazilizam zo'rda, jonim. Boshladingmi? Mayli, jonim. Nima deyapti, Chuntur? Men qayerdan bilaman nima deyotganini? Sen tilini kesgansan. Sen javob ber. Sen meni ustimdan kulyapsanmi? Men qayerdan bilaman?
Yirtishar orqamizdan tushguncha shaharni tark etishimiz kerak. Nima debdi? Mardon, sen bilan nimaga kelishgandik? Jonga tegdi hammasi. Biratola yirtisharni ham, hamma odamlarini yanchib tashlash kerak. O'pkayni bos Mirza. Sen nima, Bo'ron bilan Bahani o'ldirganingga qoning qaynayaptimi? Nega endi siz ham temadasiz? Iltimos. Mana buni olib chiqib tashlanglar birinchi. Arslon aka, iltimos. Aka, iltimos dedim. Xo'sh. Endi nima ish qilishimiz to'g'ri deb bilasizlar? Joyni almashtirish kerak. Nima senda biror variant bormi? Menda bor. Eshitaman. Dadasi, assalomu alaykum. Nima gap? Dadasi, kelasizmi bugun? Boraman. Mana kechadan beri ishimizni rivojlantirish uchun harakatdaman. Hali uxlaganim ham yo'q. Dadasi, necha kundan beri uyga kelganingiz yo'q axir. Guli, men nima qilayotgan bo'lsam, oilam boqish uchun harakat qilyapman. O'zim ishda bo'lsam ham har doim xayolim senda. Shuni eshitmoqchimiding? Rahmat dadasi, sizni ham tushunaman. Ishingiz og'ir, ertayu kech biz uchun ishlaysiz. Ana endi o'zing kelyapsan-da, xotin, to'ppa-to'g'ri. Ertayu kech sen uchun ishlayapman. Boshqa kim uchun ham ishlardim? Seni baxtli qilish uchun ishlayapman, xotin. Xo'p dadasi. Ish deb sog'ingizni yo'qotib qo'ymang deymanda. O'z vaqtida ovqatlaning, o'z vaqtida dam oling deyapman. Mali. Maliga tur. Tur. Uxlab qopmiz u jonim. Menga qara. Xullas gap bunda. Hozir hamma joyni yig'ishtirasan. Dorini zarracha ham kukuni qolmasin. Xo'p bo'ladi. Hey. Tur. Xo'p bo'ladi. Keloringlar.
bog'cha kimas? Labirintku buyur. Biyo taraf ancha bitib qolgan deyarli. Abiyoda ozgina ish qolgan. Kamchiliklari bor. Ichkariga yuringlar. Bu yer hali to'liq bitmagan. Lekin bu yerda qiladigan katta rejalarimiz bor. Shunda hozir yer tesharmi yo biz yer tesharmi? Uni bilmadim u. Lekin bir kun yer tesharni shu yoqqa olib kelib, xumorimdan chiqqun cho'ramanda. Mirza, sen kundan kunga vahshiylashib ketyapsan. Arslon akamni qara. Bunaqa joylar Arslon akamga cho'tamasdi. Arslon aka, ketdik. Arslonnikiga ketdik. Kim? Men Kamolman. Kirsam bo'ladimi, Soliha? Hay Kamol aka, kiravering. Soliha? Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldingizmi? Va alaykum assalom. Rahmat. Soliha. Mana bu gul senga. Buncha chiroyli. Rahmat. Arzimaydi. Xursand bo'ldim. Rahmat. Nega rahmat deysan? Menga qarang, qayerdan oldingiz bu gullarni? Receptiondan. Hech kim ko'rmayotgan payt o'g'irlab chiqdim. Keyin yugurib chiqdim bu yoqqa. Agar bilib qolishsa-chi? Nima qipti? Nima shu holingizda pastga tushib chiqdingizmi? Ha? Yaxshi qiz. Men sizni bugun tushlikka mana shu klinikamizni mo'jaz oshxonasiga taklif qilsam, nima deysiz? O'ylab ko'raman. Hali o'ylab ham ko'rasizmi? Bekacha. Nima? Bekacha? Ajoyib eshitilarkan. Albatta. Unda men sizni nima deb chaqiray? Begim. Boringi. Qanima? Nima qipti? Yo'q, bo'lmaydi. Nozlanma. Bo'lmasa bilasanmi nima bo'ladi? Nima qilasiz? Pastga tushib ovqat uchun stolni bezatib turaman. Bo'pti, kech qolma. Xo'p. Yaxshimisan, Kamol? Yaxshimisan? Rahmat. Senda gapim bor edi. Tinchlikmi? Tinchlik. Haliroq bo'shab oldinga kiraman. Xo'p. Sobir, yaxshimisan? Rahmat.
Alo. Alo, Malika. Nima bo'ldi? Aytdim-ku sizga o'zim qo'ng'iroq qilaman deb. Tong yotdi, lekin sen hali ham telefon o'qimading. Malika, tinchlikmi o'zi? Tinchlik emas. Nima bo'ldi? O'zi, kecha sal qoldi. Alo. Labelajon. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Xo'p bo'ladi, uyda ko'rishamiz. Xo'p. Keldingizmi, jonim? Men xotinim bilan ko'p gaplashaman desam, sen oning bilan ko'p gaplashar ekansan. Shunaqa, onamni juda yaxshi ko'raman. Oningni siqildirma. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi, jonim. Ishlarni qabuldim. Endi uyga ketsam bo'ladimi? Bemalol. Ey, shoshma. Oningga mendan salom aytgin. Kuyoving salom aytdi degin. Xo'p, bo'ladi, jonim. Xayr. Xullas, men sizlarga aytgan joy shu yer. Bu yerni faqat ozroq tartibga keltirish kerak. Bu yerni o'zimizga to'g'rilab olish uchun 2 soat vaqt yetadi bizga. 1 soat ham yetadi. Qonunda boshladik. Men kelgunimcha hamma ishini bitirib qo'yibsizlar-ku. Har doimgidek ish bor joydan mardon qochadi. Endi bekor yurganim yo'q, sizlarga suv olib keldim. Mayli, suvingdan bitta quychi, ichaylik. Men uyga borib kelishim kerak. Qiladigan ishlarim bor. Siz kimdir bilan borishingiz shart. Mirzaga borib kelsinlar. Ketdingmi? Ketdik. Go'zallik mirzani qutqaradi. Suv ichasmi aka? Oshligim aytsam kuyib
جهان اولتر بویش سلرن بیان اتسم تاکی اولهان ما اولتر کشی عشق اتسه گبر خوجاین اکتا خبر بار اکلاسی هم یکان خبر قیسیدن باشتشین در نما فرق بار گپر برنس بران جسد سودن تاپلده اکینسی بخه تاپلده جسده چورندلر یشیدگن اوی تاپلده اما کچ بخهنه اوش خالگی کومب اوزلر گمدان بولشبده بگزاد دبه خوجه این همه نه خوب بولده خوجه این سیز بارشیز شرط ماز منگی یعنی بریکی کن وقت بیرین من اولارنو تاپا من منگی خره من شوده چین خوجه کنگی یقن منو بریماز اکتی ایتم اولادیو من جنازگی بارمازتن باشقه قبارم هم چندم سیزی خوجهین بزر آمالیکی ایشتما الو مردان اکی قیرده سیز من اوفیستن چکدم قیرگی باری Qayerga ekanligini telefonda ayta olmayman. Men o'zim seni bu yerga olib kelaman. Iltimos, faqat bugun ko'rishaylik. Mana bu mahz meni jonimga tegdi. Yaxshi. Bugun eski ishxonamiz tomonda ko'rishamiz. Xo'p, bo'ladi, tushundim. Bo'pti. Alo, Komol, qanisan? Baxtiyor aka? Ha. Keldingizmi? Keldim, shu klinikami? Ha, shu klinika. Bo'ldi, hozir chiqaman. Nechinchi qavat, Komol? Ikkinchi qavat. Men sizni ko'rdim. Ha, bo'ldi, ko'rdim seni. Hozir chiqaman. Xo'p. Assalomu alaykum, Baxtiyor aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, polvon? Ha, o'zingiz yaxshimisiz? Menku yaxshiman. O'zing qanday qilsan? Ha, rahmat. Nima bo'ldi oyoqqa? Bilmasam shu sal tomirimi? Xullas o'zim ham tushunmay qoldim. Mayli, o'tib ketadi. Lekin bu bilan hazillashib bo'lmaydi. Yaxshilab davolanishing kerak. Ha, shunaqa. Ha, aytgancha, bu yerni rahbari Shavkat Bolatovichmi? Ha, taniysizmi odamni? Ha, albatta, tanimay bo'ladimi? Ha, yur, yoniga kiraylik-chi, gaplashib ko'raylik. Xo'p. Ha, xonang qaysi? Qo'yiling nasib. Mana shu. Shumi? Avvalo bo'lib sizni Baxtiyor aka. Xo'p, sir. Qani yurchi? Yuring. Ey, Komol, seni qaray. Yana nima durs o'xlik qilgansan-da? Ha? Ha, aka. Palakatda. Ey, ehtiyot bo'lmaysanmi? Kiring. Mumkinmi, aka? Assalomu alaykum. Ye, va alaykum assalom. Baxtiyorjon. Keling, keling. Shavkat Bolatovich, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Qani, marhamat, o'tiring. Rahmat. Xo'sh, biz tomonga qaysi shamollar uchirdi? Mana bu
یکی تشم آلو چرده دکه ابو یکی تسیز گی کم بولده بو یکی من اچون جدا قدرلی اینسان اوزم مکم دیده سمان بولده چنرلی کامال سین پلتنگی بارور میش اوکت که بلن گپلش والی خب نیچی لبو پیت تاکی کورش مگنم زگی ها سیز کوبیزدن اوچی ل آلدن تویت کندی زکی mana o'qishni bitirganimizga ham 20 yil bo'ldi. Nimasini aytasiz? Vaqt o'tishini qarang. Shunaqa. Xullas, Shovket aka. Nima, Baxtiyorjon? Komolning oyog'iga qanaqa tashxis qo'yilgan? Yigitcha hali analiz topshirganicha yo'q. Nega? Bilmadim. Negadir o'zi xohlamadi. Lekin baribir o'zi topshirishi shart. Albatta. Unda men o'zi bilan gaplashib ko'ray-chi. Nega bunaqa qilibdi? Gaplashib ko'ring-chi. Hali shu yerda maki. U bilan gaplashib, yoningizga chiqaman. Bo'pti. Xo'pmi? Hali ko'rishamiz. Mayli, xo'p aka. Sog' bo'ling. Mayli. Xo'p. Nima gaping bor? Qalaysan? Sen menga qanaqa ukol qilding? To'g'risini ayt faqat. Ukol to'liq ta'sir qilmasdan fikringni aytmoqchimisan? Nima? Tan berdingmi? Nimalar deb valdirayapsan? O'zi bir mushti joning bo'lsa. Bu yer ishxonam bo'lmaganda o'zim bilardim seni nima qilishni. Sen faqat bahona qilishni bilarkansan-da. Mana. Men hozir Soliha bilan bir xil holatga tushyapman. Lekin u kimni tanlayapti? Meni. Shunday ham sen emas. Garovsk chidab qoladi. O'zgina shoshmay tur. U aniq sendan voz kechadi. Sen qo'rqasan. Agar qo'rqmaganingda mard bo'lib Solihaga sevishini aytgan bo'larding. Komol? Keling Baxtiyor aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling. Yaxshimisan? Bezo taqmadimi doktor? Yo'q, hammasi yaxshi. Biz o'zi gaplashib bo'lgandik. Mayli, hali-roq xabar olaman. Mayli, xo'p, yaxshi boring. Baxtiyor aka, doktor nima dedi? Sen nega analizdan topshirmayman deding? Davron. Labay ustoz. Bugun Kamolni tibbiy ko'rikdan o'tkazasan. Tushundingmi? Xo'p. Keyin operatsiyaga hozirlik ko'r. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, boraver. Xullas Kamol, gapni ko'paytirma. Bugun analiz topshirasan. Oyog'ingni rentgen qildirasan. Nima sarf-xarajatlar bo'lsa, sen o'ylanma. Hammasini o'zim ko'taraman. Baxtiyor aka. Men sopasaman. Komol. Sen bilan hozir tortishga vaqtim yo'q meni. Sen hozir sog'lig'ing masalasida gap ketayotganda yo'q deyishga haqqing yo'q. Tushundingmi? Tushundim. Bu boshqa gap, Komol. Men shu yerda bo'laman. Agar bu shunchaki o'tib ketuvchi kasallik bo'lsa, seni o'zim bilan uyga olib ketaman. Baxtiyor aka, lekin Alo. Kelin, yaxshimisiz? Nega yig'layapsiz, tinchlikmi? Nima? Qachon? Bo'ron bilan yaqinda ko'rishgandik-ku, soppa-sog'ida. Tushundim. Men hozir yetib boraman. Qolgan qarindoshlarga ham xabar beraman. Xo'p. Tinchlikmi, Baxtiyor aka? Jiyanim, o'g'lini unutib qotdi.
Allah rahmeti yoğun basın. Ben deli bir atıyorum ki. Mayli komol, nen gittim. Sen albette beni etkiler mi kıl, hop mu? Hop. Mayli, soğayıp git. Ke. Assalamu alaikum Arslan aka. Otur. Xullas malika, bizni birlashtirgan muammo seni ham qiynayotgan muammoni o'zginasi. Javlon jonimga tegdi. Uchildir vaqti hammamizni jonimizga tegdi. Men hammasiga roziman. Faqat bir narsadan qo'rqayapman. Xavfsizligingdanmi? Ha. Men sizlarga yordam bersam, keyin meni taqdirim nima bo'ladi? Sen biz bilan bo'lasan. Bu degani sen ozod bo'lasan. Xohlasang biz bilan ishlashni davom ettirasan. Xohlamasang o'z hayotingni o'zing bilgancha davom ettirasan. A, Arslon aka, nima dedingiz? Tushunarli. Xo'sh, men nima qilishim kerak? Shunchaki u ko'ppakni bizga tutib berasan. Qolganini o'zimiz hal qilamiz. Uni menga suyagi yo'q. Biror bir joyga chaqirishi mumkin. Meni kvartiram bor. O'sha yerga chaqirib berasan. Kelishdik. Yaxshi. Qachon chaqirib bera olasan? Bilmadim. Qolay fursat tug'ilganda. Bugun. Faqat bitta iltimos. Men o'zim sizga aloqaga chiqmagunimcha menga telefon qilmang. Chunki ko'p holatda meni yonimda bo'ladi. Tushunarli. Kelishdikmi bo'lmasa? Kelishdik. Bu boshqa gap. Dada, men hech qachon tushunyapsizmi? Hech qachon Dilnozaga yomon niyatda qaramaganman. Endiki dunyoda ham ular bilan munosabatimizni tiklamaymiz. Dada, asabimni buzma, Sulton. To'g'ri, sen hozir o'rtalaringda bo'lgan garovni bekityapsan. Lekin buning oqibati yaxshilikka olib kelmaydi. Qanaqa garov haqida gapiryapsan? U garov o'ynashni yaxshi ko'radi, faqat mag'lubiyatni hech qachon ko'tara olmaydi. Men janozadaman, nimaga? Qanaqa janoza? Senga buni aloqasi yo'q. Tushunarli. Unda tez gapiraman. Baxtiyor, bugun sen bilan ko'rishib gaplashib olishimiz kerak. Sen bu yerda nima qilyapsan? Nima? Sendan so'rab kelamanmi? Bu yer meni ishxona. Soliha bo'lsa bemori. Kerak bo'lsa so'raysan. Gapirayotgan gapingni qir. Xuddi yosh bolaga o'xshaysan. O'g'ling avazni to'dasiga aralashib qolgan. Bu ishni o'g'ling avaz uchun qilgani ko'rinib turibdi. Men o'g'limni hech qanaqa avaz bilan ham, uni to'dasi bilan ham aloqasi yo'q. Arzanda o'g'ling, sendan ketdim. Avazni yugurdagiga aylangan. Og'zingga qarab gapir. Bu haqda birorta daliling bormi? Umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldimda. Tushkunlikka tushmadim. Hali hayot oldinda. Umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldimda. Tushkunlikka tushmadim. Hali hayot oldinda. Yongal dilni yondirma. Yurak shaxtin sindirma. Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yonga dilni yoldirma, yurak shaxtin sildirma. Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda.